Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Muhterem azizler, tavba kılgan bahtlidir. Tavba sözünün manası hayriyetge, yaxşı amallarga, Allah'ga qaytishdir. Allah Ta'ala özünü kelamıda şunday merhamet kıladı. Elbette Allah çin tavba qilguvchilarni ve obdon poklanuvchilarni sevadi. Dar haqiqat Allah Ta'ala hem tavba qilguvchilarni, yani çin tavba qilguvchilarni yaxshi ko'radi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem merhamet qiladilar. Günahlardan çin tavba qilguvchi kişi günahı yo'q kişi kabidir. Yani haqiqiy çin qalbidan tavba qilgan bo'lsa, ana shu maqomga chiqadi dedilar. Ulamolarimiz tavbani haqiqiy tavba bo'lishligida 3ta shartni keltirishgan. Birinchisi, inson o'sha gunohdan ajralishligi kerak. Ikkinchisi, o'sha qilgan gunohi uchun afsus nadomat chekishligi kerak. Uchinchisi esa o'sha gunohga qaytmasligi. Ana shu 3ta shart mujassam bo'lganda tavba haqiqiy tavba bo'ladi. Yana ulamolarimiz ta'kidlab aytishadiki, tavba qilish faqatgina katta gunoh ishni qilgan kishilar uchun emas, balki hammaga birday vojibdir. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh taolo u kishini ma'sum ekanliklarini e'lon qilganiga qaramasdan aytardilar, men doim har kuni 100 marotaba tavba qilaman. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdek ma'sum zot ham kuniga 100 marotaba tavba qilar ekanlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu haqda shunday marhamat qiladilar. Inson bolasi borki, u xato qilguvchidir. Xato qilguvchilarning yaxshisi esa tavba qilguvchidir. Aynan shu hadisda hatto un tavvabun kalimalari keltirilgan. Hatto un degani doim xato qilguvchi, gunoh qilguvchi va tavvabun degani ham doim tavba qilguvchidir. Demak, siz bilan biz doim ana shu qilgan gunohlarimizga tavba qilib yuradigan bo'lsak, Alloh taoloni ki dunyosini saodatiga erishamiz. Alloh taoloni huzuriga borganda yuzlarimiz yorug' bo'lishligiga sabab bo'lar ekan. Alloh taolo barchalarimizni to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Gunohlardan begunoh bo'lib o'zini huzuriga borganda yuzlarimizni yorug' bo'lishligini o'zi nasib va roza aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.